Ezalar Bodir ezma, Nosir ezmalarda ular. Lag'malar, a? Hozir men tasavvur qilyapman, Nosirjon nima desa to'g'ri deyishyapti-da. Hani sostavi. Katta xolam berishdi-da, assalomu alaykum. Ko'payib ketdi, ismimiz hozir. Yana kelishyapti. Tushgan salasiz. Baliq keldimi yo endimi? Shuni aytayimki, bu cho'zilaysiz. Aytib qo'yinglar. Qochib ketdi-da. Tezlashtirib bersa bo'ladi, ko'raverasiz. Bolalar kelishadi, ikkita qolanganlar ham bor, tez bo'ldi. Hozir men tasavvur qilyapman, Abdullo, Nosirjon nima desa Bodir to'ppa to'g'ri deb yuribdi. Bodir akammi? Ha. To'ppa to'g'ri demaydi, oldindan ashi gap deydi. Ha. Nosir akam hozir chiqmayotgan gap bo'ldi. Ashi gap deydi. Uyga borib, nima davolanganda oldinlari bilasizmi? Charchamayapsizmi? Oldin ochib ketdi. Ko'rib ketadi-da. Ha. Ro'zada ketmasa kerak, alamiz. Ha, ro'zada Biz dam olamiz deyapmiz. Ro'zada Kirishyapti. Ro'zada mastava. Hammasi. Ezilib, ezilib. Ye, Bodir aka. Misrcha? Misrcha? Misrcha kelsin. Uy, Qur'onlik krossovka olib kelibdi bunga. Zo'r oldim aka, zo'r oldim. Yana o'zi endi. O'zi kerak endi. Tabiiy öyle. Yo'q, qiynamay. Siz qiynab hayolda aralashmasiz. Amerikani urf odatiga ko'ra yozib yuboradi sizni. Yuring. Yo'q, men bunaqa joylarda o'tiraman. Tepada joy bor. Chiqinglar, chiqing oldin aka. Ha, lopiga o'tiring. Yo'q, lopiga o'tiring. Yo, yonida o'tirasiz ma'lum. Katta xona. Sal ajiring Hisobladi. jonim. Uyga ham boryapsiz. Yo'q, siz Ye boy. Zama berib turaman desam, Bodir aka mana qada. Yaxshimisiz? O'zimisiz? Ishlar, ha. Sразу bitta krossovka ketasiz. Mana shu bitta Uyga ham boryapsizmi? Kilo ketibdi. Qani tashlab keluvdik. Faqat uqalab yuribsiz shekilli o'zi-mi? Kecha kuni Sarvar bilan gaplashmaysan. Uyga ham borib turing. Meni hayolimda 2 yil Bu qizig'i Nosir aka kelgani videolar ham biladi, Bodir akam biladi. Bodirjon kutib oldi-yu. O'zi men shu men nima kurashga kiryapman desam, kelishdan oldin men kelaman bo'ldi, pul ko'payib ketdi. Nima qilasan? Toshkentda bu kurashni o'rgan debdi-da. Baliq olib keling. Kurashni o'rgantiribsiz siz. Bo'la so'rab. Kimni? Hali amerikaliklarga o'xshash uchun mana Tushyapti kurashlar. Nima girbishin anaqalar kiyib, nima deydi, moslashib qolibsan. Birovlar kapronlar kiyib kelib, kapronlar bor, kiyib yuradi. Ha. Yo'q, Menga Nosir aka yaxshi kelib oldingizmi aka? Birov xafa qilmadimi aka? Nima gaplar? Bir ikki marta xafa qilishdi. Bir ikki marta xafa qilishdi. Qo'yishib yubordik keyin. PPS ko'rsiz qo'rqib ketmayapsizmi? Yo'q, наоборот. Ha, Rossiyaga borganlar Oldingidan qo'rqadi. ko'ra haligi без документ bir ikkitasini mashinasini minuvdim. To'xtatamikin deb atay anaqalar qilib ko'rdim, to'xtatmadim. Sizni ko'rganda.